Xabaringiz bor, joriy yilning 23-iyulida Jahon hunarmandlar kengashi qarori bilan Qo'qon shahriga yog'och o'ymakorligi bo'yicha Jahon hunarmandchilik shahri maqomi berilgan edi. Jahon hunarmandlar shahri unvoni 2014-yilda tashkil etilgan bo'lib, shu kunga qadar jahonning turli mamlakatlaridagi 36 ta shahar sazovor bo'lgan. Qo'qon shahri MDH davlatlari ichida birinchi bo'lib mazkur ro'yxatga kiritildi. Qayd etish joiz, hozirda Qo'qonda 30 dan ortiq yo'nalishda hunarmandchilik an'analari davom ettirilmoqda. O'tmishda xonlik markazi bo'lgan bu shaharga turli o'lkalardan mohir ustalar jamlangan va bu yerda hunarmandchilikning noyob turlari taraqqiy etgan. Jumladan yog'och o'ymakorligi, zargarlik, kandakorlik, milliy mato to'qish, kulollik san'at asari darajasiga ko'tarildi. Realmente es muy Men zargarman. Kumush va tilladan turli taqinchoqlar yasayman. Bu yerga kelib ko'plab davlatlardan tashrif buyurgan hunarmandlar bilan tajriba almashdim. Ko'p narsalarni o'rgandim. O'zbekistonliklar bizni juda yaxshi kutib olishdi. Ko'rib turganingizdek, hukumatingiz hamma sharoitlarni yaratib berdi. Biz hunarmandlarga ko'rsatilgan bu e'tibordan to'g'risi boshimiz osmonga yetyapti. Kelasi yillarda ham festival davom etishini istayman va bajonidil unda ishtirok etishga tayyormiz. Birinchi xalqaro hunarmandchilik festivaliga tayyorgarlik jarayonida shaharning o'tgan asrdagi ko'rinishining bir qismi, ya'ni Chorsu maydoni atrofida mavjud bo'lgan 3 ta madrasaning maketi rasmlari asosida tiklandi. U qaysidir ma'noda Samarqanddagi Registon maydonini eslatadi. Ayni vaqtda shahar hunarmandlari kelgusida qayta tiklanishi rejalashtirilgan ushbu binolarda mahsulotlarni namoyish etmoqda. Men Koreya davlatidan tashrif buyurdim. Qo'l mehnati bilan turli buyumlar yasayman. To'g'risi O'zbekistonda hunarmandchilik sohasi bu qadar rivojlangan deb o'ylamagandim. Juda rang-barang. Men bu yerga kelib o'zbek hunarmandlardan o'z yo'nalishimda ko'p narsani o'rgandim. Ushbu festivalni tashkillab dunyo hunarmandlarini bir yerga jamlagan O'zbekiston hukumatiga koreyalik hunarmandlar nomidan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Festival doirasida Jahon hunarmandchilik shahri maqomini tasdiqlovchi sertifikat Jahon hunarmandlari kengashining Osiyo Tinch okeani mintaqasi bo'yicha prezidenti Gada Kadumi Qo'qon shahri hokimi Ma'ruf Usmonovga topshirdi. Xalqaro hunarmandchilik festivali mezbonlari albatta qo'qonliklar. Bu sertifikat bu oddiy bir sertifikat emas. Natijasida kelajakda Qo'qon shahrini hunarmandchilik brend shaklida ishlat niyatimiz bor. Kelajakda nafaqat Qo'qon, qolaversa O'zbekistondagi barcha hunarmandlar bu orqali yirik ko'rgazma, yirik tadbirlarda imtiyozlarga ega bo'lishiga ham imkoniyat yaratadi. Qo'qon shahrida xalqaro hunarmandchilik festivali davom etmoqda. Voqealar rivoji dasturlarimiz davomida. Ahror Ziyodov, Rustam Abdullajonov, Zamon informatsion tahlili dasturi uchun Farg'onadan.